Hurmatli Imber kuzatuvchilari, bugungi обзор imiz o'sha леса larimiz haqida. Xo'sh, bugungi леса larimiz, ya'ni 1 metrli, 2 metrli леса larimiz narxlari 520 ming so'mga 1 metrligimiz, 620 ming so'mga 2 metrligimiz. Bundan tashqari оцинковка леса larimiz ham bor. Bularda narxi 620 ming so'mga 750 ming so'm chiqadi, ya'ni ikki xil turdagisi. Стойка larimiz, ya'ni оцинковка стойка larimiz, bularda narxi 195 ming so'mdan kelishtirib beramiz, aloqaga chiqishsa. Поддон larimiz 1 metr, 2, 2,5 metrligimiz, 3,70ligimiz, 4,5 metrlik стойка larimiz ham bor. Леса larimiz hozirgi holatda доставка qilayotganimiz Qashqadaryo viloyatiga доставка qilyapmiz. 2 metr леса larimizdan 20 komplekt, 1 metr леса larimizdan 10 komplekt. Kimga xuddi mana shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, birinchi qo'l o'zimizda ishlab chiqarishimizdan bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarib, yetkazib berishga harakat qilamiz. Kimga xuddi mana shu xizmatlar kerak bo'lsa, pastga aloqa qoldiramiz. Aloqa uchun nomerlar. Qo'llab-quvvatlaysizlar, layk bosib ketish esdan chiqmasin. Obuna bo'linglar.